Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Bugun sizlar bilan falsafa fani bo'yicha borliq va tabiat falsafasi antologiya mavzusini o'tamiz. Sizlar bilan Chirchiq davlat pedagogika universiteti fakultetlararo ijtimoiy fanlar kafedrasi katta o'qituvchisi Sharif Mirzohidlatovich. Avvalo rejalarimiz bilan tanishib o'tamiz. Bugungi mavzumuzni quyidagi rejalar asosida olib boramiz. Birinchisi, falsafa tarixida borliq muammosi. Ikkinchi, borliq tushunchasining mohiyati va uning asosiy shakllari. Uchinchisi, borliqning atributlari: materiya, harakat, fazo va ong inikos. Avvalo, inson o'zligini anglagandan boshlab o'zini o'rab turgan olamning qandayligini, uning xususiyat va sifatlarini o'rganishga qiziqishi ortib boradi. Va bu olamni falsafada borliq kategoriyasi bilan ifodalaymiz. Hozirgi kunda borliq kategoriyasi ikki xil ma'noda qo'llaniladi: tor va keng ma'noda. Tor ma'noda borliq bu inson ongiga bog'liq bo'lmagan obyektiv reallikdir. Keng ma'noda esa bizni o'rab turgan barcha olam borliq kategoriyasida aks etadi. Falsafani borliqni o'rganadigan sohasi ontologiya deb ataladi. Falsafa fanni o'rganish ontologiyadan boshlanadi. Borliq kategoriyasi bilan birgalikda mavjudlik, reallik kabi tushunchalar ham ishlatiladi. Borliq eng umumiy kategoriyadir. Mavjudlik esa olamdagi mavjud narsalarni aynan hozirgi kunda mavjud bo'lganlar. Reallik esa ko'pchilik tomonidan tan olingan mavjudlikning ayrim tomonlari va qismlaridir. Har ikkalasi ham borliq kategoriyasi tarkibiga kirib ketadi. Falsafada borliq bilan birgalikda yo'qlik kategoriyasi haqida fikr boradi. Borliq o'zi nima deganda, borliq bu yo'qlikdan yo'qlikkacha bo'lgan davrdir kabi ta'riflar ham berilgan. Ko'pchilik adabiyotlarda, xususan Vedalarda, sat va asat tushunchalari haqida gap boradi. Asat bu yo'qlik, sat esa borliq. Demak, yo'qlik asta-sekinlik bilan borliqqa aylanishi haqidagi fikrlar ilgari surilgan. Borliq falsafiy kategoriya sifatida butun bizni o'rab turgan olamning turli tuman, rang-baranglik barcha shakllarini o'z ichiga qamrab oladi. Endi biz ontologiya tushunchasiga to'xtaladigan bo'lsak, ontologiya tushunchasi dastlab Rudolf Kuklinus tomonidan qo'llanilgan. U o'zining Falsafa lug'ati kitobida 1613 yilda bu tushunchani dastlab qo'llagan. Ontologiya Yunonca so'z bo'lib, borliq haqidagi ta'limot degan ma'noni bildiradi. Keyinchalik Gekulinusdan keyin bu tushunchani Iogan Klauberg ham qo'llagan. Ammo ontologiyaning, falsafaning asosiy, eng katta sohasi sifatida qo'llanilishi nemis ensiklopedist olimi Christian von Wolff ijodiga to'g'ri keladi. Aynan Christian von Wolff'ning tadqiqotlari natijasida ontologiya falsafaning asosiy sohasiga aylandi. Christian von Wolff hozirgi kunda ontologiyada qo'llanadigan ko'plab tushunchalarni, jumladan monizm, dualizm, pluralizm kabi tushunchalarni birinchi marta fanga kiritgan. Falsafa tarixida borliq muammosi haqida gapirganimizda qadimgi davrlardagi mifologiya asarlarida ham olamning paydo bo'lishi, uning xususiyatlari afsona va rivoyatlarda aks ettirilgan. Dastlab paydo bo'lgan o'sha totemizm, animizm, fetishizm va shamanizm kabi ibtidoiy dinlarda ham borliq o'ziga xos tarzda ifodalangan. Keyinchalik Faylasuflar tomonidan borliq masalasi ham atroflicha o'rganila boshlandi. Jumladan, Yunon olimlari fikriga e'tibor beradigan bo'lsak,
olamning asosi borliqning paydo bo'lishini o'ziga xos tarzda tushuntirishga harakat qilishgan. Shulardan ayrimlarini ko'rib chiqamiz. Masalan, yana olimi Falesni fikricha borliqni asosini suv tashkil qiladi. Borliq suvdan paydo bo'lgan va suvga qaytadi. Hattoki yer ham suvda suzadi kabi fikrlarni ilgari surgan. Uning shogirdi Anaksimen borliqni asosiga havoni qo'ysa, Anaksimandr Apironni qo'yadi. Barchamiz uchun mashhur bo'lgan filosofiya tushunchasini fanga kiritgan Pifagor borliqni asosiga ilohiy raqamlarni qo'yib chiqqan. Yana bir Yunon olimi Geraklit esa borliqning asosiga olovni qo'yadi. Barcha narsa olovdan paydo bo'lgan. Barcha narsalar ayni vaqtimizda ham mavjud, ham mavjud emasdir. Yana uning bir fikri barchamizga ma'lum. Oqayotgan suvga bir vaqtimizda ikki marta tushib bo'lmaydi kabi fikrni ilgari suradi. Bu bilan u dunyoning harakatning davomiyligini, to'xtab qolmasligini tushuntirib o'tgan. Yana bir Yunon olimlari Demokrit va Leukiplar borliqning asosiga atomlarni qo'yadi. Materiyaning eng bo'linmas qismi bu atomlardir deyishadi. Filosof Platon esa borliqni g'oyalar dunyosi va soyalar dunyosiga bo'lib o'rgangan. Platon fikricha haqiqiy borliq bu g'oyalar dunyosiga taalluqlidir. Biz yashab turgan olam esa bu soyalar dunyosidir. O'zimizni sharq mutafakkirlari to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, muallimi Soniy Abu Nasr Farobiyni fikricha borliq ikkiga bo'linadi. Vujudi vojib va vujudi mumkin. Vujudi vojib bu Alloh taoloning o'zidir. Vujudi mumkin esa Alloh tomonidan yaratilgan barcha borliq, ya'ni biz yashab turgan olam. Ibn Sino ham xuddi shu fikrda davom ettiradi. Vujudi vojib bu birinchi mohiyat, ya'ni birinchi substansiya ekanligini ta'kidlab o'tadi. Borliqning manzarasi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mifologiya, din, ilm va falsafa o'ziga xos tarzda borliqni tushuntirib beradi. Boya aytganimizdek, borliqning mifologik manzarasi, diniy manzarasi, ilmiy va falsafiy manzaralari mavjuddir. Falsafa esa mana shularni barchasini umumiy yaxlitlab, yagona borliq haqidagi tasavvurlarni bizga yetkazib beradi. Dastlab mifologiyaning maqsadi haqida to'xtaladigan bo'lsak, bularda o'zi borliq qanday paydo bo'lgan, uni kim yaratgan, yaratuvchisi qanday xususiyatlarga ega, shu kabi savollarga javob berishga harakat qilishgan. Falsafaning ontologiya sohasining bosh maqsadi esa borliqning xususiyati, uning qandayligi, nimaligi, qanday bo'lgan, qanday paydo bo'lganligini tushuntirishdan iboratdir. Ontologiyaning predmetini borliq tashkil etadi va bu sohada biz borliq va yo'qlik dialektikasini, me'yor va sifat, miqdor va o'lchov, botiniylik, zohiriylik, harakat va o'zgarishlar, inson va jamiyat bilan bog'liq bo'lgan barcha sohalarni o'rganamiz. Ontologiya falsafaning boshqa sohalari bilan ham uzviy bog'liqdir. Jumladan, aksiologiya, genosologiya, falsafiy antropologiya, etika, estetika va boshqa sohalar bilan. Borliqning asosiy muammolaridan va hal qilinishi kerak bo'lgan muammolardan bittasi bu substansiya muammosidir. Falsafa tarixida substansiya qadimdan hozir kungacha azaliy muammolardan biri sifatida o'rganib kelinadi. Substansiya o'zi nima? Substansiya bu lotincha so'z bo'lib, mohiyat asos ma'nosini bildiradi. Substansiya bu o'zining mavjudligi uchun boshqa hech bir narsaga muhtoj bo'lmagan asos mohiyatdir.
Qadimgi davrlarda substansiya sifatida filosoflar, yuqorida Yunon filosoflari sifatida misol keltirdik. Turli elementlarni qo'yishga harakat qilishgan. Masalan, yer, suv, havo, tuproq, olov, metal, apiron va boshqalar. Substansiya hamma narsani o'z ichiga oladigan, o'zi uchun boshqa hech qanday asos yoki shartni nazarda tutmaydigan birinchi sababdir. Substansiya xudo, g'oya, o'zlik, mutlaq ruh sifatida ta'kidlanishi mumkin. Substansiya sifatida bir qancha ta'limotlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, o'shalardan bittasi monizm ta'limoti. Monizm Yunoncha so'zi bo'lib, yagona bitta degan ma'noni bildiradi va olamning asosiga bitta substansiya qo'yiladi. Monizm ta'limoti ikkiga bo'linadi: materialistik monizm va idealistik monizm. Materialistik monizm ilohiylikni rad etadi va dunyo bir butun moddiydir. Uning zamirida faqat moddiylik o'tadi deydi. Idealistik monizm esa har qanday moddiy olamni, hattoki materiyaning o'zini ham yaratuvchi ilohiy qudrat mavjudligini ta'kidlab o'tadi. Idealistik monizm ham o'z ichida obyektiv idealizm va subyektiv idealizmga bo'linadi. Obyektiv idealizmning yorqin vakillari sifatida Immanuel Kant, Gegellarni ko'rsatish mumkin. Subyektiv idealizm vakillariga David Yum, George Berkeleylarni ta'kidlab o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi bir ta'limot bu dualizm hisoblanadi. Dua so'zi lotinchada ikkita asos, ikkita substansiya ma'nosini bildiradi. Nemis filosofi Wolf bu tushunchani fanga kiritgan va dualizmning yorqin vakillaridan biri sifatida Rene Descartesni aytishimiz mumkin. Dunyoning asosida ham ilohiylik va moddiylik turishini ta'kidlovchi ta'limot bu dualizmdir. Yana bir o'ziga xos bo'lgan ta'limotlardan bittasi pluralizm hisoblanadi. Pluralizm turli tumanlik, xilma-xillik, ko'plik ma'nolarini bildiradi. Pluralizmda borliqning asosida bitta, ikkita emas, balki ko'plab asoslar borligini, substansiyalar borligini ta'kidlab o'tishadi. Olamda borliq kategoriyasini o'rganayotganimizda albatta tabiat tushunchasiga to'xtalib o'tamiz. Tabiat tushunchasi va tabiatni o'rganish falsafada o'ziga xos ahamiyatga ega. Jumladan, naturfilosofiya sohasi shakllangan. Avvalo, o'zi tabiat deganda nimani tushunamiz? Tabiat, tor ma'noda tushunadigan bo'lsak, bizni o'rab turgan biosfera, ya'ni hayot qatlami. Keng ma'noda esa butun olam, koinot, galaktikalar, yulduzlar, atomlar, molekulalar, o'simliklar va hayvonot dunyosi, insoniyat dunyosi, barchasi tabiat tushunchasiga qamrab olinadi. Demak, bu yerda mana tabiatni struktura jihatlarini ko'ryapmiz. Hozirgi kunda bizni o'rab turgan tabiatda ancha ekologik tanglik masalalari, muammolari ko'rinib turibdi. Yillar davomida insonning tabiatga antropogen ta'siri natijasida ekologik krizislar vujudga kelyapti. Jumladan, atmosferaning ifloslanishi, yerlarning ifloslanishi, sho'rlanish, radioaktiv ifloslanishlar, oqova suvlarini suv havzalariga to'kilishi, ifloslanishi katta ofatni yuzaga keltiryapti. Jumladan, bizani O'zbekistonimizda ham atmosfera ifloslanishi, suvning kamayib borayotganligi,
chang to'zonlarini ko'payib borayotganligi ortib boryapti. Bu sohada ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan o'sha yashil makon harakatlarini amalga oshirilishi, Orol bo'yi atrofidagi ishlarni amalga oshirilishi misol bo'la oladi. Orol dengizi Markaziy Osiyo hududidagi ekologik krizlardan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda Orol atrofini tinch Chernobil tushunchasi bilan atashyapti. Endi bizni o'rab turgan borliqni struktura darajalariga to'xtalib o'tamiz. Borliqni struktura darajalarini ikkiga bo'lishimiz mumkin. Tashkiliy struktura darajalar va miqyosli struktura darajalar. Tashkiliy struktura darajalar ham o'z ichiga uchga bo'linadi. Anorganik dunyo, organik dunyo va ijtimoiy dunyo. Ular bir-biri bilan bog'liqligi, uyushganligi, nisbiy mustaqillik bilan farqlanib turadi. Anorganik dunyo bu notirik tabiat bo'lib, bu yerda ko'proq fizikaviy va ximiyaviy aloqadorliklar ustunlik qiladi. Organik dunyo esa bu tiriklik manbai hisoblanadi. Bu yerda ko'proq biologik harakatlar ustunlik qiladi. Ijtimoiy dunyo esa biz yashab turgan olamni tashkil etadi. Miqyosli struktura darajalar. Bu darajalar ham uchga bo'linadi. Mikro dunyo, makro dunyo va mega dunyolar. Mikro dunyo deganda biz atom radiusidan kichik bo'lgan birliklarni tushunamiz. Bu yerda elektronlar, proton, neytronlar, elementar zarralar va ularning harakatlari. Biz yashab turgan olam esa makro dunyo deb ataladi. Makro dunyo o'ziga xos kattaliklarga ega. Masalan, kilogram, tonna, metr, santimetr, hajm ular biz o'rgangan kattaliklar hisoblanadi. Mega dunyo. Mega dunyo bu butun bir koinotdir. Mega dunyoda katta tezliklar, gravitatsion o'zaro tortishuvlar hukmronlik qiladi. Bularning barchasi birgalikda borliqning struktura darajalarini tashkil etadi. Endi borliq shakllariga to'xtalib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, borliq shakllari tabiat borlig'i, inson borlig'i, ma'naviy borliq, ijtimoiy borliqqa bo'linadi. Bularga asosan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, tabiat borlig'i o'z ichida ikkiga bo'linadi. Azaliy tabiat borlig'i va inson ishtirokida paydo bo'lgan, yaratilgan ikkinchi tabiat borlig'i. Azaliy tabiat borlig'iga okeanlar, dengizlar, o'rmonlar, tog'lar, materiklar bular azaliy tabiat borlig'idir. Ikkinchi tabiat borlig'iga inson ishtirokida uning mehnati asosida vujudga kelgan shaharlar, qishloqlar, ekin maydonlari, suv havzalari, ariqlar, kanallar, parklar va boshqalar kiradi. Ma'naviy borliq inson bilan uzviy bog'liq, individuallashgan va obyektivlashgan ma'naviy borliq farqlanadi. Individuallashgan ma'naviy borliq har birimizning ongimizga mavjud bo'lgan o'ziga xos tarzdagi ruhiy borliqdir. Obyektivlashgan ma'naviy borliq esa ruhim ongimizdan tashqariga chiqqan kitob, asarlar holida, kino va boshqa holda yuzaga kelgan ma'naviy borliq hisoblanadi. Ijtimoiy borliq bu biz yashab turgan jamiyat. Bular har bir o'ziga xos bo'lgan millat, hududga tegishli bo'lgan jamiyatlarga va butun insoniyatni o'ziga qamrab olgan ham insoniyat ham jamiyatiga bo'linadi. Inson borlig'i bu dunyoda yagona aqlga, ongga ega bo'lgan mavjudot sifatida insonlar, inson borlig'i mavjuddir. Hozirgi kunda bu borliqlardan tashqari sun'iy va virtual borliq tushunchalari ko'proq qo'llaniladi. Shulardan bittasi virtual borliqdir. Virtual borliq tushunchasi Jaron Lanier tomonidan 1989-yilda ilmiy muomalaga kiritilgan. Virtual so'zi ehtimol tutilgan, mumkin bo'lgan ma'nolarini bildiradi. Virtual borliq zamonaviy texnika vositalari, axborot kommunikatsiyalari yordamida yaratiladigan va
olamni o'ziga xos tarzda aks ettirish imkonini beradigan sun'iy olam hisoblanadi. Borliqning turli kompyuter modellari va elektron borliqning sinonimlari hisoblanar ekan. Hattoki 1984-yilda dastlabki virtual borliq firmasi tashkil etilgan. Myron Krüger tomonidan esa sun'iy borliq tushunchasi ilmiy muomalaga kiritilgan. Endi biz borliqning atributlariga to'xtalib o'tamiz. Atribut o'zi nima? Atribut so'zi yunoncha bo'lib, ajralmas xususiyat ma'nosini bildiradi. Borliqning bir qancha atributlari mavjuddir. Ular harakat, fazo, vaqt, materiya, ong va nikosdir. Harakat borliq atributlari ichida uning yashash usulini, mavjudlik usulini tashkil etadi. Harakatsiz borliq o'zining struktura va yaxlitligini yo'qotadi va xaos vujudga keladi. Harakatni bir qancha turkumlash shakllari mavjud. Ular sifat jihatdan farqlanadi. Yuqorida ta'kidlab o'tgan organik, noorganik va ijtimoiy dunyoda harakatning o'ziga xos shakllari mavjud bo'ladi. Mana bu yerda biz harakat shakllarini ko'rib turibmiz. Eng sodda harakat shakli bu mexanik harakat shaklidir. Jismlarning fazodagi oddiy o'rin almashishi va harakatlanishi mexanik harakat hisoblanadi. Fizik harakat issiqlik, yorug'lik, magnetizm, elektr, to'qnashuvlar bular fizik harakat. Kimyoviy harakatlar moddalarning bir-biriga birikishi, reaksiyalar, agregat holatlar bular ximiyaviy harakatlar hisoblanadi. Undan ham yuqoriroq bo'lgan harakat shakli bu biologik harakat bo'lib, tirik organizmlarda mavjud bo'ladi. Va eng yuqori va eng murakkab harakat shakli bu ijtimoiy harakat shakli hisoblanadi. Endi yana bir materiyaning xususiyatlariga to'xtalib o'tamiz. Materiya kategoriyasi buyuncha so'z Arastu tomonidan fanga kiritilgan moddiylik ma'nosini bildiradi. Tabiatdagi mavjud bo'lgan barcha moddiy narsalarni biz materiya deb ataymiz. Tabiatda materiya degan biror bir element mavjud emas. Bu yerda konkret aniq elementlar mavjud. Materiya esa ularning umumiy nomidir. Materiya ham tabiatda bir qancha ko'rinishlarda uchraydi. Asosan modda va nomodda ko'rinishda uchraydi. Modda ko'rinishda ham modda ko'rinishining o'zi o'z ichida ikkiga bo'linadi, ya'ni modda va antimodda. Nomodda ko'rinishi ham ikkiga bo'linadi, u maydon va nurlanishdir. Borliqning atributlaridan yana biri fazo va vaqt. Ko'pchilik adabiyotlarda bu tushuncha o'rniga makon va zamon tushunchasi qo'llaniladi. Fazo bu makon, vaqt esa zamondir. Ya'ni forsi ma'nodagi makon va zamon fazo va vaqtning o'zginasidir. Fazo va vaqt borliqning asosiy yashash shakllari hisoblanadi. Fazo narsalarning ko'lamini, hajmini, joylashishini ifodalasa, vaqt hodisalar ketma-ketligi va jarayonlarning davomiyligini ifodalaydi. Har qanday moddiy jism o'z ko'lamiga va hajmiga ega bo'ladi. Fazo vaqtning muayyan lahzasida olamni tashkil qilgan nuqtalarning joylashish tartibini aks ettiradi. Vaqt esa fazoning muayyan nuqtasida ro'y beruvchi hodisalar ketma-ketligini ifodalaydi. Fazo vaqtning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari bor. Bu xususiyatlarni ifodalashga qarab metrik va topologik xususiyatlarga bo'lamiz. Miqdoriy jihatlarni metrik xususiyatlar, sifatiy jihatlarni topologik xususiyatlar ifodalaydi. Metrik xususiyatlar asosan o'lchanadigan, ko'zga tashlanadigan xususiyatlardir. Ularga ko'lamlilik, jinslilik,
izotoplik kabi xususiyatlar kiradi. Tabalik xususiyatlar esa sifat jihatlarini ifodalaydi. Bunday xususiyatlarga, masalan, uzluksizlik, o'lchamlilik, tartiblanganlik kabi xususiyatlar kiradi. Fazoning tapalagi xususiyat sifatida 3 o'lchamlilikni ta'kidlashimiz mumkin. Ya'ni balandlik, uzunlik va enlik. Vaqtning tapalagi xususiyati esa bir o'lchamliligidir. Ya'ni vaqt har doim oldinga qarab harakatlanadi. Hech qachon ortga qaytmaydi. Endi borliq haqida 20-asr falsafiy ta'limotlarida ham ko'plab fikrlar ilgari surilyapti. Postmodernistik ta'limotlarda ko'proq bosh-boshdoqlik, tartibsizlik tomoniga yuz tutish haqida fikrlar ilgari surilgan. Borliqning intihosi apokalipsis deb ataladi. Bu yerda nomoyanlik, spontanlik, ya'ni postmodernizmning eng keng tarqalgan mavzulardan biri hisoblanadi. Shu bilan birgalikda borliqda ong va inikos tushunchalari mavjud. Ong vositasida biz noosferani hosil qilamiz. Noosfera tushunchasi bu Prigojin tomonidan fanga kiritilgan bo'lib, insonning aqliy faoliyati natijasi ta'sir ko'rsatgan barcha sfera noosfera hisoblanadi. Ya'ni biz yashab turgan texnikaviy muhit. Inikos. Tabiatdagi barcha narsalar inikosga taalluqli. Inikos quyi va yuqori darajalarga bo'linadi. Quyi inikos bu notirik tabiatdagi inikos. Yuqorisi esa tirik tabiatga xos bo'lgan inikosdir. Ta'sir va aks ta'sir inikosini ifoda etadi. Endi biz bugungi mavzumizga xulosa qiladigan bo'lsak, borliq bu bizni o'rab turgan butun bir yaxlit olam. Bizning hayotimiz, faoliyatimiz, kelajagimiz albatta shunga bog'liq. Biz albatta bu borliq, tabiatni asrab-avaylashimiz kerak. Himoya qilishimiz kerak. Bu mavzuda biz substansiya masalalarini va u bilan bog'liq bo'lgan ko'plab ta'limotlarni, materiya, fazo, vaqt, ong, inikos masalalarini ko'rib o'tdik. Mavzumiz so'ngida buni bir yana bir takrorlab olishimiz kerak bo'ladi. Ontologiya bu falsafaning borliqni o'rganadigan sohasi. Substansiya borliqning asosi. Materiya moddiy borliqning ifodalovchi kategoriyasi. Tashkiliy struktura va miqyosli strukturada darajaga to'xtalib o'tdik. Mikrodunyo, makrodunyo, mega dunyolar haqida. Va albatta ekologik muammolar bugungi kunning dolzarb muammosi va atributlar haqida to'xtalib o'tdik. Mavzumizning qisqacha bayoni shulardan iborat.